Here dilê min e. Alo. Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom. Nima qilyapsiz? Ha, ovqat tayyorlayotgandim. Pishib qoldi. Ko'chaga ovqatlangani chiqamiz. A, tayyor bo'lib qoluvdi-yu ovqat. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Mayli. Buni ertaga yeymiz. Xo'p bo'ladi. Dilim bir xoşa Her dem biter. Ez dixwazim te bibînim her roj, her saet. Tu gula min î, ez hez dikim te. Kirmancî here gulê, Kirmancî here gulê, were ba min. Eh, assalomu alaykum, dadasi. Va alaykum assalom. Bo'larkan.